Assalomu alaykum. Kanalimiz Ashadiy obunachilari va bo'lajak obunachilari. Jonlaringiz sog'mi azizlar? Xo'sh, aziz do'stlar, bugun tandir narxlarini chiqarib boramiz. Tandir narxlar. Adresga kelsak, adres Buxoro viloyat Jondor tuman Ushot qishlog'ida bo'ladi aziz do'stlar. Ushot qishlog'idan tandir narxlarini chiqarib boramiz. Telegramga tushgan videolar bilan. Xo'sh, iloji bo'lsa videoni tomosha qilishdan oldin bittadan like tugmachasini bosib qo'yamiz. Obuna bo'lmagan do'stlarimiz obuna bo'linglar. Qo'ldan kelgancha podsha qilib obuna bo'lishni unutmanglar. Xo'sh, aziz do'stlar, tandir narxlari xatovoy tandirlar 200 mingdan boshlanadi aziz do'stlar, 200 mingdan. Sifatiga qarab, razmeriga qarab qo'shilib-qo'shilib boraveradi narxlar aziz do'stlar. Ish jarayoni yaxshi emas, zo'r ketyapti. Kelin zavancha tandirlarga hozir sezon. Xo'sh, aziz do'stlar, Rossiyaga zakaz olamiz, Rossiyaga ham eksport qilinadi tandirlar. Rossiyadan tomosha qilib o'tirgan aka-ukalarimiz bo'lsa, eksportlar bu Rossiyaga yetkazib beriladi aziz do'stlar. Ekrandagi telefon nomerlarga telefon qilsangizlar, hammasini aytib eshitasizlar. Ekranga murojaat uchun deb telefon nomer qo'yaman aziz do'stlar, bemalol telefon qilib aniqlab nima qila olasizlar. Aziz do'stlar, kanalimizda yangilar bo'lsa obuna bo'lib like bosib unutmanglar, like bosib qo'yamiz. Kommentariyaga o'zingiz savollaringizni qoldiringlar. Ana shunaqa reklamalar bo'lsa Telegram murojaat qilinglar. Telegram nomerlarini aytib o'taman. +7 91 349 1505 Telegram nomerim. Xo'sh, aziz do'stlar, hammaga rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Kelgusi videoda uchrashguncha sog' bo'lasizlar. Aziz do'stlar, yana 1-2 kundan keyin yaxshiroq videolardan qo'yib turamiz tandir haqida. Tandir qurish jarayonlarini ham qo'yib boramiz inshaalloh, nasib bo'lsa. Tomosha qilishda davom eting. Laklarni bosmang, laykni bosamiz. Sog' bo'lasizlar. Kommentariyadan qolamizlar.